Remen qani tushib qopti-yu. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchilar, sog' salomatmisizlar? Xo'p, Damas avtomobillarida ko'rib turganlaringdek, akamata chiroq yonib qolsa, ko'p hollarda dinam remen cho'zilib ketib tushib qoladi yoki uzilib ketgan bo'ladi. Ustaxona yo'q joyda, kulich yo'q joyda, agar sizlar remen zapas olgan bo'lsalaring, olmagan bo'lsalaring olishni tavsiya qilamiz. Agar olmagan bo'lsalaring remen topildi, kulich topilmadi. Shu hollarda remenni qanaqa qilib qo'yishni sizlar bilan hozir ko'rib o'tamiz. Motor o'tgan holatda dinamimizga remenni solamiz. Remenning ikkinchi tomonini shkifti tepa tomoniga solib olamiz. Shu holatda mana. Shu holatda solamiz. Agar akamatida quvvati bo'lsa, statorga qo'shamiz. Ko'rishlari mumkin, remen joylashib oldi. Ikkinchi usuli, agar akamatida quvvati past bo'lsa, stator qo'shgani kuchi yetmasa, remenni dinamga solamiz. Tepa qismini pastki shkifga, valdi shkifga solamiz. Shuni tushgan holatda 4-skorga uramizda, mashinani oldiga turtamiz. Sanitariylikcha oldiga. Bo'ldi mana. Oldiga ozgina bir qadam turtsak, remen joyiga tushadi. Video foydali bo'lgan bo'lsa, Damas hamda Labo haydaydigan tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar.